Qashqadaryoda 14 yoshli bola ayovsiz do'pposlangani aytilmoqda. Bolaning yaqinlari so'zlariga ko'ra, uni bir guruh erkaklar bosh qismiga ketmon dasta bilan urib, yuzi, ko'zi va bosh qismiga og'ir tan jarohatlari yetkazishgan. Bola hushsiz holatga kelgan. Voqea shu yilning 17-dekabr kuni Koson tumani Guliston mahallasi Alachabob qishlog'idagi dala maydonida sodir bo'lgan. Bolaning jarohatlangani aks etgan tasvirlar esa oradan bir necha kun o'tib ijtimoiy tarmoqlarda tarqalib ketdi. Voqeaning ustidan chiqqan ayolning aytishicha, shu kuni bolaga o'ta og'ir ahvolda jarlikda qonga belanib yotgan. O'zim deyimdan daladan kelayotgan edim. Shunda bacha urayotgan ekan qo'lda quroli bilan. Bacha qonga belanayotgan ekan, bachani o'ldi deb chuqurga sudirib tayilib, ular qochdi, men keldim, bacha hushini yo'qotayotgan ekan. Men qaytib barqaynikamga xabar berib, o'zim ham hushimdan ketib qoldim. Bittasini qo'ldan man tarafga edi, birini qo'lda bil edi, birini qo'lida katta kalta edi. Mani ko'rganda qochdi. Men keldim bachani oldiga, men urayotgan kelsam, bachani o'ldi deb qonga bulib, chuqurcha otib yuborgan ekan. Men ko'rdim, bacha qonga botgan holatda yotgan ekan. Keyinchoq barqaylikamni o'lib qoldi deb xabar berdim men. Bolaning onasi so'zlariga ko'ra, o'g'lini kaltaklaganlar avval ham sababsiz janjal chiqargan. Nima bu setalasida ham bunchalik urishi kerak? Siz narsa-ku. Ertaga kelajakda nogiron bo'lib qolsa nima qilaman? Ko'rishini ham hali bilmaymiz ko'zining ko'rishini. Jag' suyaklari ham singan. Shunday yurgan o'g'lim nogiron bo'lib qolsa nima qilaman men? Yordam ishlardi. Buradakilar chora ko'rmayapti. Uchastkavoylar kishilarga chora ko'ryapti, ko'rmaydi. Oldin katta o'g'lim durdi maktabda, 10-sinfga o'qiydi. Maktabdan chiqazi vardi, qo'ymadi. O'zlari domilla bo'ldi. Bitta urganini ham biri domilla. Nima qilaman, o'g'limning kelajagi nima bo'ladi endi? Nogiron bo'lib qolsa nima bo'ladi? Bunga kim chora ko'radi endi? Kim bo'lsa ham yordam bersin, iltimos, befarq bo'lmanglar. Ahval ağır ahvalda hazır. Ayaklarını hem işletiş bilinmeyemiz hala. Basken yok. Gap bir alma yaptı. Cak suyayları hem singen. O burun suyayları singen. Arka tarafı hem organ ağırca rahat olgan. Ayni paytda bola Koson tumani tibbiyot birlashmasida og'ir ahvolda davolanmoqda. Shifokorlar uning holati haqida bizga ma'lumot berdi. Joriy yilning 17-dekabr kuni tez tibbiy yordam mashinasida og'ir ahvolda bemor olib kelindi. Bemor Allanazarov Atqam 2008-yilda tug'ilgan. Bemor olib kelganda bemorda qo'shma shikastlanish, yopiq kallama shikastlanishi, bosh miya lat yeyishi, burun suyagining ochiq maydalari sinib siljishi, burun yuqori lab, lunj, pastki lab va o'ng quloq supra sohasida ezilib ketgan jarohatlar, pastki lab ichki sohasida ezilgan jarohat, yuz sohalari yumshoqdan ezilishi, posttravmatik va postgemashik og'ir darajasi olib kelindi. Bemor 4-dan 4 reanimatsiya bo'limiga yotqizilib, birinchi tibbiy yordamni ko'rsatilgan. Bemor hozirda intensiv davolanishdan olmoqda, ahvoli o'rta og'irlikda. Bemor ahvoli yaxshilangandan so'ng travmatologiya bo'limiga o'tkazilgan. Hozirda ahvoli nisbatan qoniqarli. Holatni o'rganish chog'ida bola nima sababdan kaltaklangani haqidagi savollarimizga bolaning yaqinlaridan tayinli javob ola olmadik. Gumon qilingan shaxslar tergovga jalb qilingan. Holat bo'yicha Qashqadaryo viloyati Ichki ishlar boshqarmasi rasmiy ma'lumot berib, holat yuzasidan Koson tumani Ichki ishlar bo'limi tergov bo'limi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 109-moddasi qasddan badanga yengil shikast yetkazish bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgani, hozirda dastlabki tergov harakatlari olib borilayotganligini ma'lum qildi. Shu o'rinda bizda va bolaning yaqinlarida o'rinli savol tug'ilmoqda. Holat yuzasidan Jinoyat kodeksining 109-moddasi qasddan badanga yengil shikast yetkazish bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Ammo bolaning ahvoli og'ir, unga yengil emas, og'ir jarohatlar yetkazilgani shundoqqina ko'rinib turibdi. O'ylaymizki, huquqni muhofaza qiluvchi organlar bu jihatni ham e'tiborga oladi. Millar voqealar rivojini kuzatib boradi va biz mavzuga yana qaytamiz. Dilshod Nabiyev, Farruh Fayziyev, Qashqadaryodan tayyorlandi.